Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun sizlarga biz Farg'ona viloyat Qo'qon shahridan mol bozoridan narx-navolar yordib boramiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lish tugmasini bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Bugun dollar kursi 10920 ga 10980 bo'lyapti. Rubl 170 ga 210 bo'lyapti. Go'sh narx-navolarini videomiz davomida aytib o'tib ketamiz. Bo'lmasa mana shu avlik o'limizdan boshladik. Assalomu alaykum. Ikkinchi qoringa mana shu avlik o'limiz bolasi novvosiy ekan. Qancha suti bor aka? Qancha suti bor? 25 ta suti bor mana. Oslar bilan ko'rsatib qo'yamiz. Bolasi bir oylik bo'libdi, lekin qo'ydirib qo'yibdi. Bir kun ichida qochadigan bolalardan ekan. Bo'ylari 1.40 yuqori bo'lgan, 25 ta suti bor deyapti. $28 million akamiz pul so'rayapti. Bozor hali savdosi boshlangani yo'q. Bu sementalimiz ham ikkinchi qoringa mana bolasi 4 oylik. Bolasi 5 oylik mana bu. Bunaji. Bug'oz necha oylik? 4 oylik bug'oz. 20 litr suti bor ekan mana. Telefon raqamlarida ishqibozlar uchun qoldiramiz. Puli qancha buni? 27. Bu ham 27 million. Telefonlar aytib yuborasizmi? 90. 90lik kodi bilan 506 82 02 mana telefon qilaverasizlar. Hovli yaypandan ekan mana ishqibozlar old tarafidan ham o'tib mana ko'rsatib qo'yamiz xudolarni. Mana paqir tesha sigirlarimizdan 4tala yelini ham butun ekan. 3-chi bolasi. Bolasi mana bu qacha? Narxlari qancha? 16 million. Ozroq o't bilan ko'proq sut beradigan sigirlar mana shunaqa sigirlar bo'ladi mana. Tavsiya qilamiz. 4 son sigir ekan. Telefon raqamini aytib yuboring. 576-20. Kodi bilan ayting. 90 lik kodi bilan 507 66 20. Telefon qilaverasizlar. Bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilar mana bo'lishdan simental chachishgan sigirimiz 15 litr suti mana feli xushi yuvosh ekan. Bolasi qunajin birinchi bolasi tishlari ko'rkurak. Narx navosiga keladigan bo'lsak 17 million narx so'rab turibdi. Bozor qancha pul berdi? 15 million 500 savdosi bo'lib turibdi. Telefon raqamlarini aytib yuboring. Telefonlarni aytib yuborasiz. 90 lik kodi bilan 150 45 45. Mana ishqibozlar telefon qilaverasizlar. Hurmatli obunachilar mana Qo'qon chorva bozorida bir-biridan go'zal ajoyib sigirlar kelgan. Shularni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Bolasi navva so'ragan ishqibozlarga mana bolasi buqacha 4 oylik ekan. Sutga to'ygan serx 3 oylikmi? Ha, 3 oylik ekan. 8 litr sut beryapti ekan 4-chi bolasi. 8 ta tish. Mana feli xushi yuvosh. Pullari qanaqa bo'lyapti? 16 million chekami bor. 16 million kami bor. Bozor qancha pul berdi? Hozir yana bitta sigirimiz bor, o'sha ekalasini birdaniga aytamiz. Telefon raqamini bir kishiniki ekan hozir. Mana ikkinchi sigirimiz bolasi novvos 4 oylik. 3-chi bolasi 15 litr suti bor. Feli xushi yuvosh ekan. Qochgan qochmaganligi haqida ma'lumoti yo'q. Pullari qanaqa ekan?
22 milyon pul soradık. Yaptıkamız. Ozar kanca pul verdi? Ha balasına 7 milyon dedi. Yine balalar 16 milyon. Ha balasına özüge 7 milyon pul sorab duribdi. Yine balaga hala yazma soda buga yok. Bu sigarımız bilan mana bu turgan sigarımız ikalasini telefon raqamlarini aytib ketamiz. Telefonni aytib yuborasizmi? 91 lik kodi bilan 120 16 15. Ama bu qachon tavsiya qiladigan bu qachon ekan mana. Bozoringizni bersang ekan. 8 litr suti bor ekan. Bolasi unajin bir haftalik bo'pti. Mana 3-chi bolasi. Pullari qancha? 13 bor. 13 million kami bor. Telefon raqamlarini qoldiramiz. 94 lik. 94 kodi bilan 916 54 55. Beli xushi yuvosha? Mana beli xushi yuvosh. Ovozlar telefon qilaverasizlar. Savdosi bo'layotgan yana bola sigirimiz 8 litr suti bor ekan. Mana bolasini ovoz. Hozir 8 million savdosi bo'lib turibdi. Akalarimiz 9 million narx so'rayapti. 3-chi bolasi. Savdosi qizg'in bo'layotgan yana bola sigirimiz 10 million 10 milyon 500 mana savdosi bo'lyapti. Akamiz 12 milyon narx so'rab turibdi. Sut qancha? 5-6 litr suti bor. Ikkinchi bolasi mana sog'liklari yaxshi ekan. Xudo xolasa akamiz bozorda sotib yuboradi. Aka omadingizni bersin. Shvet ishqibozlar uchun mana shvetlarni ko'rsatib o'tamiz. 6-7 litr atrofida suti bor ekan. Bolasi navoz, 3-chi bolasi 10 milyon 500. Akamiz narx so'rayapti. Telefon raqamlarini qoldirib ketamiz. Telefonni aytib o'ring aka. Boxsallik kodi bilan 366 9600. Feluk shu yuvosha? Yuvosh. Mana feluk shu yuvosh ekan. Aka bozoringizni bersin. Ola parodamiz bolasi Qunajin birinchi bolasi ekan. 14 million akamiz olgan narx qo'ygan. Savdosi bo'lib turibdi. Nech pul berdingiz akasi? 9 million ana savdosi bo'lib turibdi. Hozir telefon raqamlarini qoldirib ketamiz. Ekitishmi? Ha, ekitish. Ekkuray ekan mana. Telefonni aytib o'ring. 88 kodi bilan 207 7707. Mol qayerdan kelgan? To'lashdan. To'lashdan keltirilgan mollar mana. Bozoringiz bersin aka. Puli yengildan chiqaring Rahmatjon deganlar uchun mana puli yengilidan. Bolasi buqacha. Mana 20 kunlik ekan. Yenasini qaymog'i ko'pligi mana shu yerdan bilinib turibdi. Usti 8 litr. 2 kurak tish. Feluk shu yuvosh. Nahnavosi keladigan bo'lsak 11 million. Bozorimiz qancha pul berdi? 9 million. Tepasiga yurilsa sotiladigan sigirlarimiz mana. Telefon raqamini aytib o'ring aka. 90lik kodi bilan 343 87 85. Mana ishqibozlar telefon qilaverasizlar. Navbatdagi sigirimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana 13 million narx so'rayapti. Bolasi buqacha. Beluxi yuvosh. Telefon raqamlar aytib o'ring. 94 lik kodi bilan 133 131 131 32 33. Qancha suti bor? 10ta suti bor mana. Oq yelin. Do'skalari ham katta-katta ekan. Aka bozoringizni bersin. Savdosi qizg'in bo'layotgan
Sigirimiz mana birinchi. Bolasi buqacha. 8 litr usti bor ekan. 8 million 700 ga savdosi bo'lyapti. Akamiz 11 million so'rab turibdi. Savdosi bo'lyapti. Xudo xolasi sotilib ketadi. Bu qora sigirimiz mana barakasi bo'ldi mana. 8 million 300 ga bolasi buqa. Videomuzda boshida ko'rsatib o'tilgan sigirimiz. Navbatdagi simental sigirimizni ko'rsatib o'tamiz. Ikkinchi bolasi. Bolasi unajin. 10 litr suti bor ekan. Ikkinchi tug'ish 4 kurak. Telefon raqamlarini qoldirib ketamiz. Faqat ukamiz ancha 30 qoldirib qo'ygan ekanda. Qaror yaxshi. Telefon lighting. Telefon raqamlar. Varmı? Lighting. Telefon raqamlarını yodidan ko'taribdi. Xohlasa bozorda sotib olishadi. Yetib qo'yib bo'lmayapti. Omadingiz bersin aka. Ola parodamizni ko'rsatib o'tamiz. 3-chi bolasi buqacha mana 12 million akamiz narx so'rab turibdi. Peluk shu yuvosh-a. Usti nechta? 10 ta usti bor. 11 million 500 bozor pul beryapti. Hozir telefon raqamlarini olib aytaveramiz. Telefon raqamlari o'tarasiz. 91lik kodi bilan 204 204 7458. Hurmatli obunachilar, shuning bilan sigirlarda videosini yakunlaymiz. Ikkinchi qismini xudo xolasa bizdan uzoqlashmang. Buqalardan, ko'chat novvoslardan, qo'ylardan, unajinlardan chiqaramiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.